Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida kuzatuvchilik. Rus tilining rasmiy maqomi atrofidagi mojaroyu rasmiy Toshkent e'tirozi. Sux yili muammosining Rossiyaga borib taqalgan yechimi. Senat qarori, Zaharova chiqishi va o'zbek-qirg'iz chegarasidagi so'nggi janjal ortidan Mirziyoyev ilk bor Moskvaga boradi. Amaliy tashrif Rossiya prezidenti Vladimir Putinning taklifi bilan amalga oshadi. 2 kunlik tashrif oliy darajadagi ikki tomonlama muzokaralardan boshlanadi. Ko'p qirrali O'zbekiston-Rossiya hamkorligining dolzarb masalalari ko'rib chiqiladi. Ammo ularning aynan nimalardan iborat ekani hozircha ma'lum emas. Rasman ochiqlanmagan. O'zbekiston prezidenti buning ortidan yubiley g'alaba paradida ham ishtirok etadi. Bunaqasi esa mustaqil O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Amaliy tashrif manzarasida xuddi shu fakt ko'pchilikning diqqat e'tiborini o'ziga tortgan voqelikka aylangan. Putin odatda mana bu bayramga dunyoning barcha liderlarini, eng qudratli shaxslarini taklif qilishga va ularning ishtirokini ta'minlashga harakat qiladi. Chunki bu Putinning Rossiyaning dunyodagi global o'yinchi va tarixiy geosiyosiy eng muhim bo'lgan davlat sifatida namoyish qilish uchun o'zining siyosiy salohiyatini va harbiy qudratini ko'rsatish, namoyish qilish uchun muhim siyosiy fursat sifatida qaraydi. Va ayniqsa Putin uchun postsovet davlatlarining ishtiroki uning uchun tarixiy, siyosiy va geosiyosiy o'lchamga ahamiyatga ega. Paradda qolgan aksariyat mintaqa davlatlar prezidentlarining ham hozir bo'lishlari aytilgan. Rasmiy Kremlning orada hatto ular barchasining rozi bo'lganiga oid da'volar bilan chiqqani ham ko'rilgan. Global koronavirus pandemiyasi fonida kechayotgani esa barcha bu tashriflar va tadbirlarning ahamiyatini yanada bo'rttirgan. Qanday qilib va nima uchun qabildagi savollarni kun tartibiga olib chiqqan? Putin uchun Markaziy Osiyo davlatlarining ishtiroki alohida muhim ahamiyatga ega. Chunki Putin qaysi bir davlat rahbari va qaysi bir siyosatchilar bu paradda Putinning yonida turadigan bo'lsa, ularni ittifoqchi, do'st yoki ta'sir doirasidagi davlat va shaxslar sifatida ko'rib keladi. Markaziy Osiyo geosiyosatida Rossiya bilan muloqot qilish bir tomondan o'ta muhim, iqtisodiy, geosiyosiy va siyosiy nuqtai nazardan va ikkinchi tomondan anchagina ehtiyotkorlik taqozo qiladigan Rossiya hamkor hisoblanadi. Mintaqaning eng katta davlati, ya'ni hududiy nuqtai nazardan eng katta davlati bu Qozog'iston, dunyodagi eng katta chegara, quruqlikdagi chegara 7000 kilometrdan uzoq chegara bu Rossiya va Qozog'iston o'rtasida o'tadi. Mintaqaning eng katta aholi nuqtai nazardan katta davlati bu O'zbekiston, O'zbekistonning ham birinchi savdo iqtisodiy hamkori yillar davomida Rossiya Federatsiyasi bo'lib keldi va keyingi yillarda faqatgina gaz va boshqa bir eksportlar hisobiga Xitoy Xalq Respublikasi birinchi o'ringa chiqdi. Lekin umuman olganda gumanitar aloqalar, tarixiy aloqalar va axborot va insonlar o'rtasidagi aloqalarni hammasini inobatga olganda Rossiya Federatsiyasi O'zbekistonning mutlaq birinchi hamkori sifatida qolayapti. Demakki, Markaziy Osiyo davlatlarining bu paradda ishtirok etishini eng asosiy geosiyosiy o'lchovi shundan iboratki, haligacha Markaziy Osiyodagi birinchi geosiyosiy o'yinchi ishtirokchi bu Rossiya Federatsiyasi hisoblanadi. Va Xitoy Xalq Respublikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa Ittifoqi va boshqa davlatlarning geosiyosiy axboriy, ya'ni axborot ta'siri va gumanitar ta'siri Rossiya Federatsiyasiga nisbatan anchagina tor yoki kichik bir ko'lamda deyishimiz mumkin. Rossiya joriy paytda dunyoning koronavirus eng ko'p tarqalgan 3 davlatidan bittasi bo'ladi. Rossiya bilan xalqaro parvozlar halishi tiklanmagan, karantin choralari ham butkul bekor bo'lmagan. Moskvadagi g'alaba paradida ilk bor O'zbekiston harbiylari ham qatnashadi. Mavjud holat esa hammasi qolib eng avvalo koronavirus bilan bog'liq xavotirlarni paydo qilmay qo'ymagan. Rossiya O'zbekistonda evakuatsiya reyslarida qaytarilganlar 14 kun karantin markazida saqlanuvchi davlatlar sirasiga kiritilgan.